Ronaldoni faqat futbol o'ynaydi deganlar adashadi. Endi men biznesmen bo'laman. Ha, bu qishloqda o'zimning shaxsiy biznesimni yarataman. Ya'ni pirogxona ochaman. Житель lar kelib qolinglar, olib qolinglar mana piroglar. Nima bo'ldi pirogga? Ha, mayli, boshqa joyda qo'yaman. Piroglar bor, kelib qolinglar mana. O, qalaysanlar, любимчик lar? Pirog yeysanlarmi? Yo'q, shart emas. Dahshat piroglarim bor, qara, yeb ko'rlaring, давай, let's go, let's go, yeylaring. Sen futbolist emasmiding? Ha, endi bo'sh bo'lgan vaqtimda pirog sotaman-da. Ha, to'g'ri. Endi sizlar Argentinadan, ya'ni Argentina, ya'ni to'g'ri, Ispaniya sizlarni yengdi aytgancha. Sizlar endi Ispaniyadan yutqazganinglardan keyin qiladigan ishing yo'qda boshqa, to'g'rimi? Ha, Argentinani ham yengdi-ku Ispaniya. Ha, endi lekin Ispaniya ham Argentina ham Barselona bo'lgani uchun ularni yenggan yengmagani u farqi yo'q. Ha, to'g'ri. Mayli, biz yutqazgan bo'lsak hali vaqt bor, hali yengamiz, to'g'rimi jahon obunachilar kommentariy yozib qoldiringlar. Biz yengaveramiz hali, bizga hali ancha vaqt bor. Lekin men yaqinda futboldan ketaman. Ha, bu chatoq bo'ladi. Sensiz futbol huvullab qoladimi bilmayman. Ha, huvillasa huvullayversin. Ha, mayli, o'zing bilasan, lekin yaxshi ish bo'lmayapti. Ha, yaxshi ish bo'ladimi, yomon ish bo'ladimi, xullas endi men futbol o'ynamayman. Ha, mayli bo'pti. Voy, yashil qo'g'irchoq nima uchun kerak? Ishing bo'lmasin, uning ichida kamerasi bor, seni kuzatib turibdi. Ha, tushunarli. Men bu yoqqa olib qo'ydim. Ey, jinnimisan, nimaga u yoqqa olib qo'yapsan? Pirogdan ol undan ko'ra. Ha, qani hozir mana yeb ko'raychi. Bo'ladimi puli? Ha, bo'ladi. Mazali ekanmi? O, dahshat bo'lsa kerak deginchi. Ha, yo'q, zo'r ekan rostdan ham. Dahshat ekan deyishim shart emas, zo'r ekan. Ha, mayli, kelib qolinglar, yana kim yeydi? Kelib qolinglar, olib qolinglar, mana piroglar bor, issiqqina. Salgina suvib qolgan, mayli, isitib beraman. Ana yoqda nima baqir-chaqir bo'lyapti, житель? Ha, janob Ronaldo kelgan, o'sha pirog sotyapti. Ha, tushunarli, rostdan ham Ronaldoga o'xshar ekan. Ronaldoga o'xshamaydi, Ronaldoni o'zi u. Ha, rostdanmi? Shu Ronaldo pirog sotyaptimi? Ronaldo futbol o'ynamayaptimi? U kelib qolinglar deb baqiryaptimi? Kelib qolinglar mana, olib qolinglar mana deb baqirish kerak. Kelib qolinglar, op, olmanglar, yo, olinglar. Ha, assalomu alaykum, брат. Va alaykum, qalaysan yigitcha? Чётко pirog sotyapsizmi? Ha, yo, futbol o'ynayapman, ko'rmayapsanmi? Ha, pirog sotyapsiz-ku. Ha, nima unda bilib turib so'raysan, jinnimisan? Ha, endi hazillashdim, mayli. Ha, pirogingizni yeb ko'rsam bo'ladimi? Ha, mayli, yeb ko'r, yeb ko'r. Ha, lekin agar menga yoqmasa boru, вообще gapirib yuboraman sizni boru, вообще so'kib yuborishim mumkin. Nimaga so'kasan meni? Meni so'kkanni o'zim ham so'kaman. Yo, so'kish yomon, брат. Unda nega sen so'kmoqchisan? Endi hazillashib aytyapman, to'xtang, yeb ko'rishim kerak. Agar zo'r bo'lsa, житель lar maqtayapti omma. Житель lar zo'r deyapti, bilmayman. Agar o'zimga yo'qsa, rostdan ham mana piroglaringizdan sotib olaman. Sen sotib olmasdan yemoqchimisan? Ha, birinchi tatib ko'rish kerak. Yo, unaqaga bera olmayman. Ya unda bo'lmasa olmayman. Ha, mayli. O'zi biznes boshlamoqchi edim, yordam bergin iltimos. Qanaqa yordam? Xullas, birinchi житель larga tekin pirog tarqatishim kerak hammasiga. Ular tekin yegandan keyin yana sotib oladi. Ha, mayli, men bitta yeb ko'rgim kelyapti. Rosa qiziqyapman, borib mana pulni olib qo'ying. To'xtang, mana endi olib qo'ying. Ha, bo'pti. Yeb ko'rchi, qani, yoqsa keyin yordam berasanmi? Ha, albatta yordam beraman. Hozir qaysini yeb ko'rsam ekan? Farqi yo'q, hammasi bir xil, mazali hammasi. Ha, mayli, hozir ana shuni olib bering, mana yoqdagini. Ha, to'xta. Menga nima teginyapsan, jinnimisan? Ha, yo'q, kechiring, qochib turing, mayli. O, ana shu pirogni olib berganingizda, lekin o'shani yerdim, chunki o'zim olib qo'ydim-u, changsiz joyda turibdi. Ha, mayli, mah, hozir qo'yib beraman, to'xta. Так, mana, yeb ko'rchi, qani. Xo'sh, qani, mana shu yerda turib tursin. O, qani, u mazali ekan rostdan ham, брат, yorib yuboribsiz. Qayerda o'rgandingiz buni pishirishni? O'rgandimda, ishing bo'lmasin. Xullas, yordam berasanmi, yo'qmi? Yordam beraman albatta, janob. Menga piroglar bersangiz bitta-bitta tarqataman. Ha, mayli. Avval aytib chiq житель larga, kelsin hammasi. Mayli. Voy житель, Ronaldo pirog tarqatyapti. Tekin pirog, давай. Tekin desa hamma yugurasan, to'g'rimi? Tekin pirog, давай, давай. Ronaldo tekin pirog tarqatyapti. Bobichga ham aytish kerak. Voy, Bomich, qayerqasan? Tekin pirog tarqatilyapti. Och qolib o'tiribsan-ku, как раз o'zi. Voy, tekin pirog, hammang bor, hammang, давай, давай, hammang. O'zimni uyimga ham kirib aytib chiqaymi o'zimni? Yo'q, hozir. Короче, mana свет ni yoqib qo'yayin, вообще qorong'u xonamni ichi. Pirogni qayoqqa qo'yib qo'ysam bo'ladi? Noutbukimni chekkaroqqa olib turib, noutbukimni joyiga qo'yib qo'yaymikan? Noutbuk пока что mana shu yerda turib tursin, chunki hozircha ishlatmay o'tirib, mana uni yeyish kerak. Rosa mazali narsa ekan, rostdan ham qaranglar. Shu obunachilar yorib narsa ekan. Bo'ldi, janob Ronaldoga yordam beraman endi borib. Qanaqadir yordam ber dedi-yu, o'sha yordamni berish kerak. Да, qayoqqa qo'ysam bo'ladi noutbukka joy. Bu yoqda yana bitta noutbukim bor ekan. Qanaqa noutbuk? Gaz plitani ustiga qo'yib yonib ketmasa bo'ldi. Qayoqqa yonadi, yonmasa kerak yo yonadimi? Obunachilar, kommentariya yozinglar, qani yonadimi yo'qmi? Mayli, hozir janob Ronaldoga tez-tez yordam bersam, keyin yana bitta ikkita ishlar bor, o'sha ishlarni hal qilish kerak. Qanaqa ish qilmoqchisan, Joha deb so'rayotganlar bo'lishi mumkin oranglarda. Nima ishinglar bor, o'zim bilaman qanaqadir ish qilishni. Mana shu bomijga ham aytishim kerak, borib bomij ham borib yesin, chunki juda mazali ovqat qilingan. Mazza qilib yeb keladi. Muhimi tekin, unga tekin narsalar kerak, to'g'rimi obunachilar? Voy bomij, Ronaldo tekin pirog tarqatyapti, chiq tez. Mayli, hozir boraman. Mayli, tezlash. Yo, kim qoldi? Manimcha qishloqda hammani aytib bo'ldim desam adashaman. Bitta yo ikkita odamni aytdim hali. Hech kimni aytganimcha yo'q. Hop, mana bomijni bir amallab chiqazish kerak bu yerdan. Mana shu yoqda yopib qo'yaymi, yomon sasib ketyapti borku. Keyin qanday chiqadi? Qanday chiqsa chiqsin, o'zi biladi xullas. Hozir mana shu yerda yopib qo'yaman. Вообще chiqolmay qolar ekan. Mana yerda narvon qolgan ekan. Ye, bomij qani? Obbo, ko'chib ketib shekilli. Kimni ovozi edi boyagi bo'lmasa? Men Jitel hazillashayotgandim bomijni ovoziga o'xshatib. Obbo, yaramasang, sen bomijni ustidan kulyapsanmi shunda? Yo'q, yig'layapman, ko'rmayapsan mana. Yig'layapman, bomij bechora. Voy, kulma birovni ustidan, tentak. Ha, mayli, bo'pti, aql o'rgatma, ishing bo'lmasin. Mayli, bo'pti. Mana shu yerda pirogxona qilib yuboraymikan, dahshat bo'ladi bomijni joyiga. Keyin bomij kelib yig'laydi. Meni joyim qani? Meni joyimga nima qildinglar? Keyin aytaman bunga, man sen joyingni pirogxona qildik deb. Keyin esa u aytadi, nima shunaqa sassiq joydan pirogxona qilasizlarmi deydi. Keyin bo'lmaydi. Keyin Ronaldo ham xafa bo'ladi. Sassiq joyga menga pirogxona qilishimga yordam berding. Bu yer sassiqxona ekan, nima qilarding yordam berib. Bundan ko'ra o'zim ko'chada o'tirib sotganim yaxshi edi deb qo'ymasin tag'in yana. Mayli, hozir mana bu yerdagi narsalar olib tashlay, baribir bu yerda yashamayapti-ku. Nima, kim edi? Bomij. Bu yerga pirogxona ham qurmaymiz. Shunchaki olib tashlayman. Kerak emas. Sassib yotgandan ko'ra toza bo'lib turgani yaxshi. Tozalik, nima? Tozalik haqida qanday maqol bilasizlar? Yozib qoldiringlar. Tozalik qilsang olam seniki desanglar bo'ladi yoki shunga o'xshash xullas maqollar. Hozir xullas bitta чётко qilib joy qilib beraman shu Ronaldo братан ga.